Kechirasiz, nima? Bulbulov Sayyid, biz sen bilan birga o'qiganmiz u. Eh, qadrdon do'st, seni zo'rlab tanidim. Aziz? Lattayev Aziz? Qalaysan, qadrdon do'st? Ishlaring yaxshimi o'zi? E, so'rama og'ayni, вообще zo'r, вообще zo'r. Mana aylanishga chiquvdim. Sen haliyam o'sha qanjiq qiz bilan uchrashib yuribsanmi? U axir sen bilan xohlaganicha o'ynatardi. Yomonam, lekin erkak emas eding-da. Gapirma. Men unga uylanganman va hech bola ham o'zgarmadi. Haliyam o'shanaqa mani o'ynatib yuribdi. Lekin sanga emas menga unaqa gapirish. Sen o'zing hatto xotiningga tamponlar sotib olib yurarding. Ha, lekin vaqtlar o'zgaradi. Va hozir mana oilamda mana gapim gap, tushundingmi? Men hatto unga kecha "Иди нахуй" dedim. Ruschasiga basharasiga so'kdingmi? Men o'zimni xotinimga unaqa deya olmasdim lekin. O'zi nimaga unaqa deding unga? Gap eshit. O'zidan o'zi kelyapti-da, unaqa deyapti. Bor, axlatni tashlab kel. Oho, sanchi? Men esa unga "Иди нахуй". Men hali seni ko'ylagingni dazmollab bo'lmadim.